allohga hamd bo'lsin mana bugun uh, umra safarga boryapmiz misoli ko'p mana birodarlarimiz borib kelishyapti alloh ziyoda qilsin alloh barakot bersin lekin ba'zi bir insonlarimiz o'sha o'shayrga borib ba'zi bir narsani olib kelishyapti u nima narsa u bugun boshqa narsani chekka surib qo'yaylikda ibodat ma'nosida haramni chekkasida o'sha qurilayotgan imoratda namoz o'qishlikka to'g'ri kelib o'sha tomonda katta jamoat yaqin bir to'rt ming besh ming odam bor surat fotihani o'qib bo'lgandan keyin dagi mazhabga ko'ra amin deydi muammo yo'q birodar ularni yo'nalish bo'yicha muammo yo'q endi bizdan borgan inson nima qiladi desa mana bir amin deb qo'ya deb turib amin deb turib u kishi alohida og'oz chiqaradilar olloh bizga nimani buyurgandi namozda xushu huzu bilan ibodat qilgin deganmidi man ham borligimni bildirib qo'yadigan inson kim bo'ladi namozdan chiqadiku bu inson chunki bu inson ei muhitga tushmagan o'shaning uchun hamma ketayotgan umraga bor hajga borayotgan safar borayotgan inson mana bu o'rinimizda nimani qandoq ibodat qilyapmiz o'sha ibodat qilishni undan o'zgartirmasligimiz kerak amin lafzini ular yy bo'lsa mazhabda mumkin bizni mazhabda maxfiy asin deyaptilar muammo yo'q muammo qayerda muammo ixtilof chiqarishlikda birodarlar abdulloh ibn masud roziyallohu anhu ali roziyallohu anhu ikkalari ham suray fotihani o'qib bo'lgandan keyin amin lafzini ichida aytishlikka buyurganlar ali roziyallohu janobi rasulullohni kitoblari abdulloh ibn masud janobi rasulullohni kavshini ko'tarib yurgan inson endi o'sha kishini so'zlarini yo siz noto'g'ri gapirdingiz mana bu kishinikini olayi deyishligimiz endi bir qandoq bir aqlga sig'adi bugun o'sha holat bo'lyapti ba'zi bir insonlarimizda shuning uchun birodar namoz buzilmaydi ammo bitta qoida bor olloh qur'ondagi oyatda aytadi asagadbillah nfitna odam o'ldirishdan yomon deydi qo'lni bog'lagandan keyin oyog'i yirib mana bu odamga ham oyog'ini bosib turishadida san ham bu tomonga olib kelib olgin deb bu inson o'zi holatida turadigan bo'lsa unga yaqinlashtirib oladi kelgandan keyin o'shani man joriy qilaman deyishadi birodarlar ollohni huzuriga borganda alloh nimaga oyog'ingni yirib turmading demaydi nimaga namozdan keyin san omin demading demaydi ey inson nimaga <imitation> namoz o'qimading deydi